Asadga tegma xotin, qarib bo'lib qolding, xotin. Ay, siz ham jay yoshmassiz, oldingiday qalam qoshmassiz. Tepgan to'pi songa tegdi, buydoqchilik jonga tegdi. Qo'ling buncha shilingan. Menimcha bitta joyga 5 marta urilgan. E, Qodir aka, gaz pulini to'laysizmi? U osilib turgan nimasimi? Avval salom beradi, keyin kirib keladi. Salom bergim kelmadi, birinchi gapim yemadi. Ha, o'tiribsizlarmi mansiz? Nima ekansiz? O'g'lingizni muncha turqisi. Chochi ham bir makiyon to'q. E, meni o'g'lim eng zo'ri, sevgidan kuygan chiya bo'ri. Qarang, suvdan ham qarz bor hali. Nima ekansiz, Qodirami? Shu gapingga tayog'im, basharangga Patinkadan ko'z ko'karmaydi. Gazi isrof qilgan xalq kosasi oqarmaydi.